o'tgan mavsum haqida gap ketar ekan manimcha hakamlik mavzusida eng ko'p jabr chekkan ham nasaf bo'ldi manimcha hakamlikv jizzaxna yutib turib oxirgi 93 minutda penalti qo'yilib eslaringda bo'lsa keyin agemka bilan bir bir o'ynaganimizda ham penalti nasafda o'zi umuman chempionlik ruhi yo'q degan gapga qo'shilasizmi qo'shilmaysizmi transfer deyarli kuchaytiradigan transferni amalga oshiraolmadi biz наоборот o'yinchilarni yo'qotdik aziz g'aniyevni transferidan yetti yuz ming yevro ishlagan yevro emas dollar ishlagand nasab tekshirilgan ma'lumot va siz oradan biroz vaqt o'tgandan so'ng transfer amalga oshgandan keyin biz qanaqa futbolchi xarid qilishimiz mumkin qanaqadir bir legioner olishimiz mumkinmi o'sha uh, pul qani deb so'raganinizda yeah, albatta man ham nasab bilan uh, birun mir bog'lanib qolmasam kerak deb o'ylayman ortda qolgan o'n yildan ortiq vaqt davomida ro'ziqul berdiyev nasafga ko'proq berdimi yoki nasaf ro'ziqul berdiyevga ko'proq narsa berdimi man nasafga ko'proq berdim chunki mangacha ham murabbiylar ishlaadi mandan keyin ham murabbiylar ishlaydi klub uchun man o'ylaymanki keraklicha xizmat qiladi yeki nasab birku sizni o'rnizga boshqa bir taassis chaqiradi balki siz o'zigiz nasafni boshqa jamoaga almashtirarsiz keling sakson milliard yuz milliard chempionlik uchun kurashamiz desa assalomu alaykum dangal loyihasini o'zbekistonlik murabbiylar bilan bo'layotgan sonini davom ettiramiz chellenj davom etadi bugun biz qarshidamiz va'da qilingan o'sha intervyu ro'ziqulberdiyev bilan bugun dangal loyihasini xudo xohlasa pushka sonini olamiz ro'zig'ul aka assalomu alaykum vaalaykum assalom xush kelibsizlar rahmat kattakon taklifimizga yo'q demaganingiz uchun judayam xursandmiz dangar man ham xursandman bilasizlar sizlar bilan har doim uchrashganda dildan samimiy suhbatlashamiz ingiz sog' bo'lsin o'zi man bir narsa bilan boshlamoqchi edim shu joyiga o'sha kadr qo'yib ketishadi man o'zi birinchi intervyu siz bilan olganman esimda bor telefonlarim jiringlab ketib hayajonlanib savollarim adashtirib va bundoq o'ylab qarasam ikki yil vaqt o'tdi oradan ikki juda judayam ko'p toshn toshkentda taşkin mehmnxona toshkentdagi mehmonxonada edi o'shanda ham e, azimat akam o'tirguvdi oldimda ikkalamiz birinchi boshlagan yani ishlarimiz edi orada e, ikki yil o'tdi mana ikki yildan beri e, yaxshi yomon kunlar bo'ldi va hayotimiz qisman bo'lsa ham o'zgardi kim yaxshi tomonga yomon tomonga bilmadim man shu savol bilan boshlamoqchi edim o'sha intervyudan keyin ro'ziqul berdiyevni hayotida nimalar o'zgardi shu ikki yil ichida oh. muxlislarim uchun o'shanda bilasizlar man to'g'rimda bilmagan xabarlarni ham bir bu sizni birinchi intervyungiz edi birinchi intervyuim edi o'shanda o'shandan keyin to'g'risi o'zim bunaqa katta intervyu ham bermagan edim ungacha bilasizlar hech kim bilan uzoq suhbat qurmagan edik lekin bu narsaga ko'nikib boryapmiz chunki bu futbolchilarni murabbiylarni hayotini bir bo'lagi o'sha uchun bizdan har doim har o'yindan keyin yoki boshqa joylarda ham turib olishadiyu lekin uzoq o'tirib o'sha suhbatlashish bu umuman boshqacha ho'p ikki yil avvalgi ro'ziqulberdiyev bilan hozirgisini farqi juda katta emasmi o'sha o'shami yo nimalardir o'zgardimi sizda ну albatta har jabhada o'sha o'zgarib borasiz o'sha murabbiylik sohasida ham yoki o'sha intervyuda balki aytaylik siz birinchi intervyuim deyapsiz men ham uzoq o'tirib birinchi intervyu berganman qayerdadir qayerdadir o'sha tortinishlar yo o'ziz aytyapsiz manda ham balki bo'lgandir lekin bu narsaga tezroq ko'nikib ketyapmiz lekin o'zgarib juda judayam ko'p o'zgaribta ketmaganmizu lekin o'sha intervyu berishlarga anha gapirishlarga shunaqa tajribamiz oshib boradi albatta ho'p qisman tarixni esladik endi tarix haqida gap ketar ekan keling bai o'tgan mavsum haqida suhbatlashmadik hali siz o'tgan mavsum haqida endi yozma intervyu bo'ldi sportchisizda lekin baribir media olamda bu intervyuni juda ko'pchilik o'qimagan ham bo'lishi mumkin mana shu savoldan boshlayman o'tgan mavsumda nasafga chempionlik uchun nima yetishmadi judayam yaqin keldi jamoa har jabhada ham ruhan ham taktik ham teorik tomondan ham nazariy tomondan juda yaqin turuvdinlar nima yetishmadi ну mahorat degan bo'lardim bu bilasizlar jamoamda jamoa o'yinga ko'proq e'tibor endi endi individual harakatlar o'sha uh, har uh, uh uh bir o'yinda olib chiqadigan o'yinchilarni bu mahorati ko'p o'ziga oladigan bu narsa juda judayam ta'sir qildi ikkinchi ta'sir qilgan narsa o'sha tarkibimizni juda judayam zaxirasi kuchli bo'lmagani bu narsa ham ta'sir qildi oxirgi o'sha chempionatimiz kubok o'yinlari tez tez bo'lgani uchun jamoamda jismoniy tarafdan toliqchan bo'ldi bu asosiy sabablardan и yana bir sababni ko'rsatishim kerakki jamoamni uh, shunchalik no, tajribasizligi ham uh, o'sha kubok musobaqasidan keyin uh, g'alaba qilganimizdan keyin uh, biz yaqin edik biz buni tushunib turgan ediku lekin o'sha keyingi o'yinlarga nimagadir motivatsiya juda yam yo'qoldi juda judayam yo'qoldi deb bo'lmaydiyu qanaqadir motivatsiya kamayib qoldi bu o'sha uh, kubok o'yinidan keyin bilasizlar biz dinamo samarqand bilan o'ynadik dinamo tushib ketgan jamoa edi o'zi birinchi ligada bo'lgan jamoa уже biz bilan kelgan o'yinda ular ham tarkibi ham juda kuchli bo'lib kelmadi lekin biz birinchi o'yinimiz edi kubokni qo'lga kiritganimizdan keyin biz o'sha o'yinni to'g'ri tan olishimiz kerak yuta olmasligimiz kerak edi o'sha o'yin ko'rsatilgan o'yin bilan ha o'sha o'yinimda chunki man bilgan edim sezdim bu narsani jamoam umuman ishtiyoqsiz maydonga chiqqan edi ya'ni g'alabaga to'yib qoldi deysiz bu g'alabaga to'yganmi yoki balki o'sha uh, dinamoni o'sha tushib ketganligi yo pastki o'rinlarda yurganligimi lekin umumiy yu, qilib aytyapman o'sha o'yinga uh, bo'lgan ishtiyoq judayam kamydi kamydi keyingi o'yin uh, uh, farg'ona bilan edi uh, farg'ona bilan, uh, bilan bu muhim o'yin uh, edi buni tushungan holda yigitlarga uh, har tarafdan uh, bu o'yinga tayyorgarligini uh, tayyorgarligini olib borishga harakat qildik ruhiy tarafdan ham boshqa tarafdan ham <coughs> bilasizlar uh, oxirgi o'sha uh, chempionatni oxirgi o'yinlarni uh, neftchi juda yaxshi o'tkazayotgan edi buni ham ta'kidlagan <sus> edik yaxshi qarshi hujumga да neftchi uh, juda yam yopiq o'yin o'ynayotganligini qarshi hujumlarda yaxshi o'ynayotganligini uqtirib yigitlarga uh, baribir balki yigitlarda o'sha uh, ishonch ko'payganimi yoki motivatsiyani yo'qolganimi bu natijaga ta'sir qildi ta'sir qildi дa o'yindan keyin o'z qo'liida edi degan ko'p fikrlar bo'ldi har xil fikrlar endi fikrlar har xil bo'ladi kimdir o'z fikrini o'z o'sha qarashini aytishi mumkinu lekin biz o'yindan bu narsa o'yinda yutqizdik o'yin bo'yicha нeфtiga yutqizib qo'ydik yutqizib qo'ydik bu balki motivatsiyani kamda bor charchog'i ham bordir o'sha uchun umumiy qilib aytyapman o'sha tarkibim o'sha oxirgi o'yinlarda jamoamni motivatsiyasi kamligi jismoniy toliq qolganligi bu o'sha natijalarga ta'sir qildi ho'p mana o'tgan mavsum haqida gap ketar ekan manimcha hakamlik mavzusida eng ko'p jabr chekkan ham nasaf bo'ldi manimcha hakamlik mavzusi endi buni ham muxlislar tomonidan biz endi o'ziga xos so'rovnoma o'tkazganimizda eng ko'p mana shu jamoa muxlislari ovoz berdida endi bu biz to'g'ri sanab chiqmadiku lekin adashmasam o'tgan mavsumda aynan ko'proq nasaf ziyoniga bo'lgan qabul qilingan qarorlar haqida ko'proq gaplashdik bu qanchalik to'g'ri noto'g'ri bilmaymiz hakamlik masalasida fikringiz qanaqa o'tgan mavsumdagi qisman bo'lsa bu ham xalaqit berdimi hozir hozir a shu narsani ham o'zi gapirishimiz kerak edi chunki uh biz o'sha uh neftchini hozir esladiku o'sha решающий o'yin deb lekin ungacha biz judayam ko'p ochko yo'qotdik uyimizda uh ketma ket -huh. uchta durang ketma ket bilasizlar metallurg bilan necha o'ynadik olimpik bilan necha o'ynadik jizzaxni yutib turib oxirgi to'qsoninchi minutda penalti qo'yilib eslaringda bo'lsa keyin agenka bilan bir bir o'ynaganimizda ham -huh. penalti uh ko'p -huh. o'sha muhokamaga sabab bo'ladigan vaziyat berilmagan penalti keyin bilasizlar bunyodkor bilan uydagi o'yinda oxirgi daqiqalarda marko penaltini ura olmay u yerda ham achko yo'qotdik mana shularni umumiy hammasini olsak bu narsa o'sha oxirida biz chempionlikni qo'ldan boy berishga asosiy sabablardan biri bo'ldi deb o'ylayman keling o'tgan mavsum umumlashtiragan bitta savol beray nasaf chempionlikni o'zi boy berdimi yoki tashqi omillar ko'proq ta'sir qildimi o'zimiz o'zimiz boy berdik buni man murabbiy sifatida jamoani murabbiy asosiy insoni sifatida aytyapman o'zimiz boy berdik qayerdadii de mandan so'ralyapti bu narsa hech kim hech hiç qanaqa anaqa e, bir boshqa tashqi e, bir bosim ham hech qanaqa narsa bo'lgani yo'q e, to'g'risini aytaman yigitlarimda o'sha oxirgi kubokdan keyingi musobaqada man o'zim bilmay qoldim tanimay qoldim yigitlarimni хотя yigitlar ham tushunib turuvdi bu narsani bunaqa imkoniyat balki bo'lmasligi mumkin asosiy kurashimiz oldindaligini ha asosiy esingizda bo'lsa kubokdan keyingi o'sha intervyimda aytganman man asosiy maqsadimiz oliy maqsadimiz shu yigitlarimga ham manga ham bu narsa juda ham zarur edi juda ham zarur o'zimni ham murabbiy sifatida yigitlarimni ham o'yinchi sifatida oliy maqsadiku bu qanaqa bir boshqa narsalarga e'tibor qaratish mumkinda bunaqa imkoniyatni hech nimaga almashib bo'lmaydi hech narsaga almashib bo'lmaydi rosta o'yin borasida o'zimizga balki tayyorgarligimiz balki o'sha ruhiy tayyorgarligimiz joyida bo'lmagandir o'sha narsa ta'sir qildi ho'p agar finalda navbahor bez shan agar kechirasiz gapingizni bo'ldim agar o'sha kubok o'yini mavsumni oxiriga bo'lganda balki biz chempionlikni qo'lga kiritgan bo'lishimiz mumkin edi balki dubl qilgan bo'lardeim chunki biz o'sha kubokka bergan motivatsiyamizni ishtiyoqimizni chempionatga qaratganimizda balki o'zi oldin har yili mavsum so'ngida bo'lardi kubok musobaqasi ba'zida shu narsani ham o'ylaysiz endi yigitlarim ko'pchiligi yoshu bir natijaga erishsa motivatsiya albatta yo'qolishi mumkin bu holatni ham man ruhiy tarafdan bilishim mumkin ho'p nefchiga o'yin boy berildi hokkeyni final chalindi nima o'tdi hayolinizdan birinchi albatta biz chempionlikni boy berganimiz o'tdi sezdik chunki biz boshqalarga imkoniyatni ko'paytirib qo'ydik paxtakor navbahorga imkoniyat ko'payib ketdi ho'p kiyinish xonasida nima dedingiz bolalarga o'sha o'yindan keyin ну ularni ham holatini tushunganda hozir eslolmayman endi nimalar deganimni lekin ozgina bo'lsa ham imkoniyatimiz bor kelinglar mavsumni yaxshi tugataylik degan gaplarim bo'lgan bo'lishi tabiiy chunki bitta o'yin bor edi endi ko'proq boshqalarga bog'liq bo'lib qoldiyu lekin ozgina bo'lsa ham imkoniyatimiz bor edi tugatishimiz kerak olimpik bilan bo'lgan o'yinda endi o'zlaring ko'rdinglar endi bu boshqa o'yin да u unda umuman yigitlar oжi ular boy bermasligini bilardi qo'yoda albatta paxtakor qo'yib yuborganda ham navbahor ilib ketardid ну albatta ularga ko'proq biz o'z qo'limiz bilan ularga imkoniyatni berib qo'yganimizdan keyin albatta ishiyoqsiz yigitlar harakat qildi ho'p o'tgan mavsum uchun yakuniy xulosa shunda qanaqa bo'ladi nasaf o'z imkoniyatini qo'ldan boy berdi ammo yaxshi ishtirok etdi turnirda yo umumiy qilib aytadigan bo'lsak nasaf uchun o'tgan yili o'sha qoniqarli bo'ldi bu narsa xalqaro maydon kubok xalqaro maydonda ikki marta qatnashdik o'sha liga chempion gruppa etapidan keyingi bosqichga chiqdik medalni qo'lga kiritdik kubokni qo'lga kiritdik agar bular manimcha nasab uchun katta yutuq deb o'ylayman albatta katta yutuq lekin sizni o'zingizni murabbiy sifatida bu sovrinni juda yam anchadan beri kutasiz manimcha bu eng yaqin kelganingiz edi o'tgan mavsumda deyarli qo'linizda turguvdida de, bir uchi o'zizga qay darajada mayli bolalargaku motivatsiya beribsiz bolalarniku ruhlantiribsiz o'zigizni o'zigiz qanaqa motivatsiya berdingiz bunaqa <laughs> holatda <laughs> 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 oldin bo'lmagan birinchi tushdik albatta bu narsani juda og'ir qabul qilarkansiz ну no, lekin jamoa bilan ishlashda hayotda davom etish kerak chunki bunaqa imkoniyat e, yana yaratsak bo'ladi o'zimiz qilsak bo'ladi bunaqa imkoniyatni o'sha hmm. uchun imkon qadar harakat qilamiz qanchalik qiyin bo'lmasa ham hozir jamoamiz haqida ko'p bilasizlar ko'p gap kub, bo'ladi kub, buni o'zi ham katta yutug'imiz chunki va e'tibor kuchli degani bu narsa nasafni muhokama qilisha nasaf o'sha uchun eng katta yutuqlarimizdan biri shuki oldinlari biz o'ynaganda yo keyingi paytlarda ham jamoamiz muxlislari orzu qilardi qachon kobani qo'lga kiritar ekanmiz xalqaro o'yinga qachon o'ynar ekanmiz o'zimiz o'ynagan paytlarda ham keyin liga chempioni gruppasida qachon o'ynar ekanmiz degan de, orzular bilan de, yashardik muxlislarimiz ham shuni orzu qilardi bunga <muchemgayar> erishyapmiz bu ham bir katta yutuqlarimizdan bundan oddiy qilib aytsak shukur qilishimiz kerak bu narsalargada man o'ylaymanki jamoa ancha darajasini ko'tardi 'sdi ancha o'sdi buni hozir biru sakkizda liga chempioni turniridan chiqib ketishimiz kimgadir og'ir botdiyu lekin chuqurroq qarasangiz bu nasafni manimcha o'zbek futbolini ham hozirgi kundagi yutuqlaridan bittasi bilasizlar o'sha ikki yil oldingi afrikani finaliga borishimiz o'tgan yili guruhdan chiqishimiz liga chempionovga bu jamoalarni osiyoda ancha o'rnini ko'tardi reytingini oshirdi bu narsa mana bu yildan o'sha to'rtta komanda qatnashadimi liga chempionovga o'sha turnirdagi qatnashgan qatnashganlarimiz yaxshi qatnashganlarimiz bu ko'p narsa olib keldi futbolimiz uchun albatta qachonlardir biz o'sha kubokni yutishni yo bir o'rin olishni orzu qilganmiz hozir bir yuz sakkizta liga chempionatidan chiqib ketsak norozi bo'lib turgan bo'lsak bundan biz darajamizni ancha ko'tarib yuborgan ekanmiz yaxshi yondashuv chiroyli javob ho'p mayli xalqaro maydon bu borada kubok g'alabasi kubokdagi g'alaba man bu bilan tabriklayman خب نمی دو بولی سیز نمی سوپر لیگه خیچ نصف که بوی سنگیز که می یپتو نمی کتی ده خطا که تی یپتو نو خطا ماز سبب کورسات اولی اینده چمپیون دیگه یک یعنی من بو نصف و خالا که این ستبیل جمع من فکر فکرم با جوز بکستان دیگه این آچه فوتبول اینگه این زمانه فوتبول اینگه جمع bir taymni o'zida ikki marta transformatsiya qilib o'yin sxemasini o'zgartirishi mumkin bo'lgan maydonda uchta ampulani yopa oladigan futbolchilar o'ynaydigan bu zamonaviy futbolga to'liq javob beradigan jamoa aslida muxlislari bor stadioni bor bazasi bor akademiyasi bor ho'p hamma narsa bor lekin nima to'sqinlik qilyapti o'zbekiston super ligasi g'olibligi o'zbekiston chempionligiga bu bir yil ikki yillik jamoa emas bu keling o'zingizni davringizni olaylik bu o'n yillik davr bu juda yam katta davr o'n yil avval o'ynagan futbolchilarni juda ko'pi hozir yig'ishtirib ham tashladi futboln futbol o'zgaryapti futbol nasaf trendlar bilan moslashyapti shu ya'ni bitta to'lqinda ketyaptiyu hammasi bo'lyapti xalqaro maydonda masalan o'lim guruhidan juda chiroyli chiqib keldi hech qanaqa himoyaga yotmasdan pressingda o'ynab oldinga chiqib tajovuzkor futbol o'ynab chiqib keldi jamoani ko'rsatayotgan o'yini super liga chempionligiga loyiq lekin nima uchun bo'ysunmayapti bu turnir jamoaga uchta sabab mayli kattalashib ketmasin sizni no, qarashingiz bo'yicha mani qarashim bo'yicha uh, biz katta byudjetga ega bo'lishimiz kerak bir uh, mahoratli tajribali uh, natija qilib beradigan o'yinchilarni taklif qilishimiz kerak bu ikki ularga ko'proq pul şey to'lashga to'g'ri keladi albatta и uh, bu narsa uchun uh, butun uh, o'sha olaylik qashqadaryo birlashish kerak shu narsa yo'lida shu narsa yo'lida qashqadaryo deganimda butun u ham hamma yoq nazarda tutilyapti nars bu narsa tushundim nim moqhihund endi bu narsa u mana endi jahon futboli bilan solishtiradigan bo'lsak ham o'sha har yili chempionlik bo'ladigan jamoalar ularni boshqalarga nisbatan byudjeti ham zo'r bo'ladi byudjetiga qarab eng yaxshi o'yinchilarni taklif qilib oladi o'z sxemasiga kerak bo'lgan ha o'z sxemasiga kerak и o'sha uchun hozirgi futbolda agar katta maqsadlarni qo'yadigan bo'lsak bari o'sha moliyaviy tarafga borib taqaladi hozir hozir endi yevropa misolida olsangiz ham kim bavariya germaniyada real barsa ispaniyada siti angliyada bo'lsa eng byudjeti boy klublar eng top o'yinchilarni olib oladi albatta buni natija qilish oson bo'ladi bizda bu imkoniyat hozircha yo'q ho'p mana shu imkoniyat haqida gap ketdiku mana endi sekin bu mavsumga o'tamiz bu mavsumda nasaf amalga oshirgan transfer kompaniyasi xafa bo'lmasin yangi olib kelgan futbolchilar bu pro ligadan endi chiqqan jamoani darajasida qilingan transfer kompaniyasi bo'ldi man uchun balki qo'shilmassiz shaxsan man shunaqa baholadim bu xalqaro maydondan kecha osiyoni sakkizta eng zo'r jamoasidan bittasi bilan o'ynab qaytib kelib o'tgan yili uchta frontda kurashgan jamoaga yarashadigan transfer kompaniyasi emas bu hozir kimga yoqadi kimga yoqmaydi bu ochiq gap bu o'sha şey, va oddiy va nima uchun pro ligadan chiqqan jamoa deyapman ola ololmadinglar buxoro oldi so'zimni isbot bu mavsumda qilingan transfer siyosatiga fikringiz qanaqa ну biz transfer deyarli kuchaytiradigan transferni amalga oshira olmadik biz наоборот o'yinchilarni yo'qotdik jamoamizdan hozir to'rtta o'yinchinisabab sanab bersam sizga ular haqiqiy yetakchilarimizdan edi olaylik dilshod saidov markoni jarohat olgani yo sharofmuhiddinovni ketgani Norchayev jamoamiz tark etgani endi to'rt xil pozitsiyadagi asosiy o'yinchilar eng asosiy o'yinchilarimiz endi olgan o'yinchilarimiz albatta o'ziz bilasiz transferni amalga oshirmaganimizda endi ochiq ochiq aytaman sabablardan bir narsa bo'ldi biz hozir o'sha klubimiz bu yilga qarz bilan o'tganini hisobga oladigan bo'lsak adashmasam yetti milliard qarz bilan o'tdi narsa no, ну bu bor gap shunaqa ну no, qarz bilan o'tganlimiz aniq summani aytolmayman ay, ay, lekin qarz bilan o'tganlimizni keyin biz o'sha fevralni boshigacha bizda uh, uh, bu yilgi ikki ming yigirma uchinchi yilga smetamiz tasdiqlanmagan edi biz qancha pulimiz bo'ladi qancha transferni qancha uh, kerakli o'yinchilarnchk chamalay ololmasdik chunki bu bu masalada man klub prezidenti klub rahbariyati bilan gaplashib turaman chunki o'sha o'yinchilarni ololmaganimiz ham o'sha sabab bo'ldi siz o'ylang qarzdorligingiz anchada и keyingi yil qancha cho'ntagingizda puliuz bo'ladi bilmaysiz qarzingizni ham bilmaysiz qanaqani ham bilmaysiz keyin u biz taklif qilgan o'yinchilarni ham o'zlaring eshitgandirsizlar bilasizlar bu narsani biz kerakli pozitsiya bo'yicha jamoaga ko'p o'yinchilarni taklif qildik bu temurxo'ja abduhalikov yoki to'xtasinov qahramonov haqida gapirdik stanislavich haqida gapirdik bular bilan o'sha переговор bo'lgani rost lekin o'sha aniq biz qancha imkoniyatga egaligimizni bilmaganimiz uchun ular bilan bu narsani amalga oshira olmadik <coughs> sabab shu bo'ldi o'sha uchun hozir siz aytgan fikr albatta qisman to'g'ri lekin o'sha bizga kelib qo'shilgan o'yinchilarni ham u past saviyadagi o'yinchilar deyolmayman lekin nasafni ular tablodagi natijasiga ta'sir ko'rsatadigan o'yinchilar ham emasda albatta hozir o'sha maqsad haqida gapirdingiz o'sha chempionlik haqida gapirdingiz mana shu narsa ko'p narsa o'sha imkoniyatingizga borib taqaladi moliyaviy imkoniyatingizga borib taqaladi ho'p tushunarli mana <imitation> moliyaviy imkoniyat haqida gap ketyaptiyu bu so'nggi yillarda oxirgi besh yilni olaylik nasafni qadrdon do'stiga aylanib <imitation> qoldi nasaf va moliyaviy imkoniyatlar <imitation> degan so'zlar deyarli har jumlada birga tilga olinadi bu oddiy hol bo'lib qoldi besh yil nasaf moliyaviy imkoniyatlar sababli ayrim futbolchini olib kelaoldi masalan hayron bo'lmayman siz boya to'rtta sana bergan futbolchi o'zi istashni o'ynashni xohlasa ham baribir futbolchilar o'zaro gaplashadi bir biri bilan biladi qayerda pul bor qayerda yo'q Uh, deylik mana masalan nasaf jamoasini hozirgi moliyaviy holatini yaxshilash uni yangi darajaga olib chiqa oladimi albatta olib chiqadi agar imkoniyatimiz baland bo'lsa biz o'shanga qarab o'yinchilarni uh, taklif qilamiz и ishimizni olib boramiz albatta bu narsa ta'sir qiladi uh, man bilamanki agar imkoniyatimiz juda yuqori bo'lsa man hozir uh, o'zi tasavvur qilyapman kimlarni chaqirishim mumkin bu demak uh, albatta manga natijani yaxshi qilib beradigan ishimni yengillashtiradigan o'sha uh, oliy maqsad uchun ishimizni oson qiladigan albatta yigitlarni jamoaga uh, taklif qilardik hech kimga aytmagan short listngiz bor demak yani transferlar uchun albatta futbolchilar orasida bilasizlar hozir olaylik boya sanab chiqdim hozirgi holatda ham terma jamoada o'nta yigitim o'ynayapti yoki har bir jamoani olsak yetakchi o'yinchilarim o'ynayapti men bilan birga ishlagan ular har doim suhbatlashganimizda gapiradi agar imkon bo'lsa san bilan jon deb ishlaymiz deydi imkon bo'lsa tushunyapsizmi futbolchilar orasida bir hech qanaqa hurmatimizni yo'qotmaganmiz imkoniyatimizda sharoit haqida gapiramizu ba'zida sharoit sizni chempion qilib qo'ymaydi sharoit sharoit yevropa jamoalarini hammasida super sharoitlar bor lekin eng zo'rlari o'sha yetakchilar sharoitni ustiga yana sharoit qilganlar keyin yana bir narsasi bor sharoit deb gapiramiz hozir endi dangal gapiraylik hozir uh, ba'zi bir futbolchilarga sizni sharoitingiz muhim emas nima muhim maosh beriladigan sharoitini ya. yaxshilash kerak o'zini shaxsiy sharoitini yaxshilah shaxsiy hayotini yaxshilash kerak turmush tarzini o'zgartirish kerak to'g'rimi no, bu narsa ham muhim o'sha uchun нu ba'zi bir futbolchilarga sizni bazangiz yaxshiligi siz <laughs> unga uh, yangi uh, nimadir o'rgata olishingiz uh, qiziq emas stadioninizni yaxshiligi uh, lekin olaylik ba'zi bir futbolchilar uh, keladi yaxshi legionerlar keladi ular bu yoqqa nima uchun kelishadi maqsadi nima pul pul ishlab ketish uchun ishla o'sha uchun şey ko'ryapsizmi ko'p gapimiz o'sha narsaga borib taqalyapti o'rganib ham qoldingiz shekilli nima deydi moliyaviy ahvoldan kelib chiqib boridan bo' bai ysashg ba'zida yohu ba'zida kimdir savol berishadi nimaga bu yerda yuribsizlar maqsad katta jamoaga bormaysizlarmi degan savollar ham berishadida o berishadi man qashqadaryolikman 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 man oddiy qashqadaryolik yigit sifatida nasafga qaraydigan bo'lsam nasafni natijalari mani faxrlantiradi bilasizmi qashqadaryolikman <muchadir> man shu yerlikman manga ham ishlashga imkoniyat is. beriladi uyim mani hamma hurmat qilishadi qashqadaryoda uch milliondan ko'p odam yashasa hammasi biladi hammasi hurmat qilishadi to'g'ri ba'zi birlarni olmaydigan bo'lsakda ba'zi hurmat qilishadi manga yana nima kerak manga sakson <coughs> milliard yuz milliard uh, mana smeta qilamiz keyin chempionlik uchun kurashaydi degan taklifni hech kim bermaydi bermagan ham hozirgacha da o'zimga yaxshiroq usloвiяani qayerdadir taklif qilgandir ki kimdir lekin geniz, siz, joizdi, azgeni, pulge, degen, busa, ma, bu degani siz o'zinizni joyingizda sharoitingizna ozgina ko'proq pulga tashlab ketadigan darajada bo'ladigan holat bo'lsa man bu amalga oshirmayman bu narsani lekin boyagi aytgan gapim agar kimdir <coughs> keling sakson milliard yuz milliard chempionlik uchun kurashamiz desa borib ishlashingiz mumkin bu narsani qilishingiz mumkin chunki futbolchilarni orasida hurmatingiz bor yaxshi futbolchilarni yig'ib chaqirsangiz yo'q demaydi yo'q demaydi ishlashni bilasiz уже necha yil futboldasiz jipslashtirish e, bitta maqsadda birlatishni bilasiz bu eng oson narsa lekin bunaqa imkoniyat kamdan kam kimgadir beriladi o'sha uchun ba'zi savol berganda man ishlashga sharoitim bor hurmatim bor qadrlashadi mehnatimni да bo'ladi qarshilar him qayerdadird albatta yuz foiz yaxshi bo'lmaydi hech qachon hech kima yaxshi har doim birovga yaxshi bo'lish uchun ishlamaysiz yaxshi ko'rinish uchun yoki hammaga birday yoqishni ham iloji yo'q futboldagi oldin ham aytaman futbolchilar futol murabbiylar har doim muhokamada bo'lgan tanqidda bo'lgan asosiyi haqorat qilmay tuhmat qilmasa bo'lishdi bo'ldi o'hachu bitta narsa savol beray u balki sizga yoqmas bu savolim nasafda o'zi umuman chempionlik ruhi yo'q degan gapga qo'shilasizmi qo'shilmaysizmi qo'shilmayman qo'shilmayman bu narsaga bu bilmadim kimdan chiqqan e, ruhi yo'q deb e, duxi yo'q deyishadi ruhi yo'q deyishadi qayerdadir hmm. yozishadi de, o'zi bilasizlar man e, ijtimoiy işte, tarmoqlarda ko'p kirmayman bu narsalarga ko'p qiziqmayman ba'zida eshitib qolaman avvaladan shunaqa shunaqa deyishadi bunga sabab endi chempion bo'la olmayotganimizni e, bahona qilib ko'rsatishadi chempion ruhi o'zi aslida bitta superliga qoldi xolos bunday o'ylab qarasam ну deyarli shunaqa bo'lib qolibdi bitta shu qoldi bunga ham albatta erishadi xudo xohlasa erishamiz ну bu narsaga qo'shilmasligim chunki jamoam boyagi aytdingiz agar ruhiy duxi juda ruhiy tarafdan juda judayam past bo'lganda banyasdan o'tolmay gruppaga ham chiqaolmay yurgan bo'lardik to'g'ri o'tgan yili to'g'rimi yoki <laughs> afrikani finaligacha bormagan <laughs> bo'lardik yoki gruppada alsaatni oldida qaltirab qolgan bo'lardik al alsat yomon holatda bo'lsa ham biz qaltirab qolgan bo'lardik yo <laughs> bo'lmasa olaylik paxtakorni borib paxtakorda yutib kelmasdi ya'ni navbahorday oldiga yuksak maqsadlarni qo'ygan jamoani kubokda osongacha osongina yutmasdi bu uchun duh keraku ruh keraku to'g'ri bu qanday bu gapni gapirish mumkin hozir <gülme> agar nasabni natijalarini oladigan bo'lsak oxirgi yillarda да chempion bo'lmagan lekin oxirgi yillardagi natijani ko'rsatkichi daraja ko'tarilganini qarasangiz qanaqasiga ruhi yo'q duxi yo'q deyish mumkin yoki mani qo'limdan chiqqan yigitlarni hozir o'ntadan ko'pi terma jamoani a'zosi qanaqa bularga baho berish mumkin bularni duhi yo'q ruhi yo'q deb to'g'ri bitta narsa bu narsaga o'sha oliy maqsadimizga erishishni olmayotganimiz o'sha boyagi aytgan sabablarimdan m ko'rsatib o'tdim bu narsani tushunarli man o'sha uchun <coughs> eslaringda bo'lsa o'n yetti o'n sakkizinchi yilmi paxtakorni to'rtu nol yutganimizda hmm. a birinchi k o'sha tarkibimiz bilan agar uchta o'yinchi qo'shsak biz chempionlik uchun oson kurashardikda man o'shanda oldin ham aytgandim bu gapimni tarkibni saqlab qolib chempionlik uchun kurashaylik deganimizda yo'q byudjetimiz kamayadi e, o'sha byudjetimiz o'z qo'limizda emas kimdir bersa qila olamiz bermasa qila olmaymiz degan fikrlar bo'lgandan keyin ko'p bo'yinchilar bilasizlar tark ketib qoldi ya'ni to'g'ridan to'g'ri yani, raqiblarga ha o'shandan keyin bilasizlar ikki yil biz o'zimizni o'nglashimizga to'g'ri keldi oltinchi o'rinda yurdik eslaringda bo'lsa yettinchi o'rindamiham yurdik shunaqa keyin yana ko'tardik uchinchi o'rin ikkinchi o'rin ikki marta kubokni qo'lga ketardik o'tgan okay, yili sal qolsa chempionlik да o'sha uchun bu fikrlarga albatta qo'shilmayman e, agar jamoam xaraktersiz bo'lsa yoki ruhiy tarafdan juda kuchsiz bo'lsa bu darajaga chiqib bo'lmasdi <coughs> ho'p mana hozir jamoa futbolchilar haqida gap ketyaptiyu man futbolchilarni tushunaman man o'zim ham uh, juda ko'p bo'lmasa ham qisqa muddat futbol o'ynaganim uchun futbol nimaligini tushunaman futbol bu xohlaymizmi yo'qmi hammamizni bugungi kunda nonimiz bu bizni o'zimizni pul topadigan sohamiz kimdir koptok tepib bun, buni hazm olmasligi mumkin buni noni qiyin hop uh, mana qarang futbolchilaringizni bilasiz siz narxi baland bu yigitlarga boshqalar ko'proq maosh bera oladi buni siz hammadan yaxshi bilasiz bu bolalar bundan ko'prog'iga loyiqligini lekin bu yigitlar baribir akademiyani sizni klubga bo'lgan mehr sababli ketmaydi bar, bu juda ko'p vaziyatda kuzatilgan holat ketsa ham rozi qilib ketadi tо ertaga qaytib kelsa yuzim yorug' bo'lsin deb mana shu narsa bor nasafni bolalarida o'zaro qadriyat bu barcha transferlarda ko'ringan so'nggi besh yil ichidagi o'n yil ichidagi deylik man o'zim kuzatgan besh yil ichidagi hammasida ko'ringan e, mana shu narsa futbolchilarni biroz bor kuchi bilan o'ynashga xalaqit qiladi deb de, o'ylamaysizmi bilasizmi man uchun hozir qanaqa qiyin savol berdingizda manim uchun eng qiyin narsa shu chunki futbolchilar har doim bir biri bilan suhbatlashadi qayerda qanaqa sharoitlar yaratilyapti qayerda qanaqa imkoniyatlar qirib beryapti ular bir biri bilan gaplashadi doim aloqada o'sha uchun tasavvur qilyapsizmi man yigitlarni tayyorlashim uchun qanaqa motivatsiya berishim kerak qanaqa so'zlar topishim kerak yigitlarni yo jamoada olib qolishim uchun bu eng qiyin narsa qiyin narsa i bu juda yam javobgarlik narsa bu chunki sizni shu gaplaringizga ishonib qoladi boar ishonib qoladi bu narsa да yigitlarga imkon qadar klub tarafidan yaxshiroq sharoitlarni qilib berishga harakat qilishyapti qilib berishyapti ko'pchilariga boshqa jamoadagilardek emas lekin qilib berishyapti buni biladi hamma hammasi bilishadi lekin o'sha yigitlarni ko'proq suhbatlashganimiz ko'proq tushuntirish olib borganimiz hamma vaqt saodati vaqt soati borligi uchun qayerdadir shu narsani yetkazishga harakat qilyapmiz и albatta jamoaga sodiqligi ham bu ko'proq o'sha klubimizdagi muhit klubimizdan ko'p o'yinchilarni o'zlari chiqqani futbol maktabimizni bitirib chiqqani bu o'ylaymanki o'sha haqiqiy sodiqlik и man bilan ishlash qanaqadir ularga qiziqligidir balki Uh, bilasizlar ko'p futbolchilarga harakat qilamiz o'sha darajasini o'stirishga bu narsa ham ular uchun juda muhim narsada да yaxshi futbolchilardir lekin qaysidir murabbiyni qo'liga tushib darajasini saviyasini o'sha mahoratini oshira olmasligi mumkin demak balki bu narsadir o'sha yigitlar bilan birga ishlayotganimiz imkoniyat berayotganimiz ularga bu narsa boyagi kontraktdan ko'ra ko'proq motivatsiya berayotgandir ho'p to'g'ri lekin motivatsiya shunaqa narsaki u tugab qoladi u bardavom emas tugab qoladigan o'yinchilarga bilasizlar yo transfer qilamiz yoki uh, imkonsiz sobod agent bo'lib qo'yib yuborishga majbur bo'lamiz eng alam qiladigani shunisi bo'lsa keraku klub uchun bu albatta klub uchun lekin hammasini ularni qoralab bo'lmaydi bu, uh, bu, bu narsaga ularni ham hayoti uh, ko'p yillab o'ynaydida shartnomasi tugasa boshqa jamoaga o'tishi ularni ham qarorini to'g'ri tushunish kerak ularni ham oilasi bor sharoiti bor e, lekin futbolchilar bor e, o'sha klubni mehnatini qadrlab ketadiganlari klubni ba'zida qay qaysidir o'yinchilar shunaqalar ham bo'lgan shartnomasi tugayotgan bo'lsa ham shartnoma qilib o'sha transferni amalga oshirib klubga ozgina foyda keltirib shunaqa futbolchilar ham bizda bo'ldi kimni ayta olasiz oxirgisini bu o'sha odilni aytishimiz mumkin aziz g'aniyevni aytishimiz mumkin keyin qaysi o'yinchilar aziz g'aniyev deganingizga maylimi bitta keskorroq savol bersam aziz g'aniyevni transferidan yetti yuz ming yevro ishlagan yetti yevro emas dollar ishlagandi nasar bu tekshirilgan ma'lumot va siz oradan biroz vaqt o'tgandan so'ng transfer amalga oshgandan keyin biz qanaqa futbolchi xarid qilishimiz mumkin qanaqadir bir legioner olishimiz mumkinmi o'sha pul qani deb so'raganingizda sizga yigirma besh ming dollar qoldi xolos deb aytishgan ekan bu tekshirilgan ma'lumot shu rostmi yo'q unaqa summa aytishmagandi u summa birinchi tushganda biz klub bizga aytishgandi klub o'sha ehtiyoj uchun bu narsa sarflanadi и buni bankda uzoq muddat saqlashga harakat qilishgundi ular chunki qanaqadir yana ham ko'proq tug'sa o'sha jamoamizni faoliyati uchun bu narsa ko'proq lekin o'sha yillari bu pandemiya boshlandi undan sal oldinroq klubni qarzdorliklari o'sha klubni ehtiyojlari uchun bu narsa ishlatilgan ekan keyin manga to'liq aytishdi bu narsani o'sha pul bo'lmaganligi uchun o'sha majbur bo'lgan o'sha pullarni ishlatishga o'sha uchun biz hech qanaqa transfer ham amalga oshira olmadik klubimiz rejasi bor edi akademiyada futbol maydonini o'zgartirish esн поляni avtobus olish и bu narsalarga ham o'sha puldan hech bir foyda ko'ra olmadik shunaqa narsa jangar ho'p ketdik endi joriy mavsum haqidagi savollarga o'tamiz o'tgan mavsum haqida o'zi umuman yaxshi biroz eslab oldik orqani endi birinchi turda nima bo'ldi nimaga yutqizib qo'ydinglar demayman man savolni yana ham keskinroq qo'ymoqchiman boya aytib o'tganim motivatsiya to'g'ri yaxshi narsa insonni ruhlantiradi odamni oldinga chorlaydiyu lekin dunyodagi eng kuchli motivatsiya ham uzog'i uch oy ta'sir qilar ekan insonga eng kuchli berilgani ham bu statistik ma'lumot uch oy ta'sir qilar ekan va uch oydan so'ng u kuchini yo'qotgandan keyin inson fikrini o'zgartirib boradi bilmadimi bu mavsumdagi ilk ikkita o'yinni ko'rarekanman nasaf futbolchilarida motivatsiya tugaganiga o'zi uch oy bo'ldi deb o'ylab qoldim ko'z mana nasafni doim nima uchun masalan boshqa viloyat muxlislari boshqa o'zbekistonni boshqa boshqa hududlaridagi muxlislar bitta narsa uchun doim hurmat qilishardi hech qachon bir hushtak chalinganini man ko'rmaganman ko'zda yonib turgan olov uchun ana shu olov man so'nggi ikkita o'yinda nasafda ko'rmadim bunaqasi birinchi marta so'nggi besh yil ichida man birinchi marta nasafda ko'zda olov ko'rmadim shu ikkita turdi bilasizmi biz bu yil hozir ikkita o'yindan uchrashka bilan boshladiku o'tgan yilgi agar mavsumni olsak bundan ham qiyin vaziyatda edik eslaringda bo'lsa ikkita o'yin bilan biz ikki ochko bilan juda yomon start bo'l lekin o'sha ikki ochkoda yigitlarni ko'zida olov bor edi jang bo'lguvdi maydonda ну no motivatsiya yo'qoldi deb bo'lmayman deb aytolmayman chunki yigitlarimiz bilan ko'p bu tarafdan suhbatlashamiz chunki bu juda yam muhim har bir o'yinga motivatsiya bo'lmasa agar bu natijaga qattiq ta'sir qiladi и biz ko'zlagan maqsadni yo ko'zlagan o'yinni o'yna olmaymiz balki bu narsa o'sha liga chempionov o'yinidan keyin ta'sir qilgandir -ta lekin bir narsani aniq bilamanki bu o'sha raqib raqiblar bizni maydonimizga kelib ancha himoya o'ynayotgani bizni o'yinimizga ta'sir qilyapti bilasizlarmi hozir motivatsiya haqida gapirdiku man o'sha o'yinga o'tib ketyapman hozir o'yinga sababi bor chunki ko'p jamoalar kelib nasab bilan ochiq o'ynashni xush ko'rmaydi ko'p jamoalar kelib ko'proq o'sha gol o'tqizmaslik maqsadida ko'proq himoyalanishga harakat qilyapti hozir javobim keyingi anaunga qo'shilib ketaveradiyu mahoratli o'yinchilar degan gapimizdan boshida boshladik o'sha vaziyatda mahoratli o'yinchilar ko'p kerak bo'ladi asosiy huzum chizig'idad biz jamoa ko'pchilik bo'lib himoyalanganda yorib o'tolmaganimizdan keyin biz asabiylashyapmiz biz shoshilyapmiz bu narsa raqibga qo'l kelyapti bu narsani yigitlarga ham ta'kidlaymiz shu narsaga ruhiy tayyorgarligini ooi boramiz lekin baribir futbolda bu narsa ta'sir qiladi qancha ko'p o'sha o'yinda sizga qiyinchilik tug'diraversa maqsadingizga erishaolmayversangiz albatta bu tabiiyki shoshilasiz yoki asabiylashasiz bu arsa bosim bo'ladi o'sha uchun javobim bir biriga qo'shilib ketdi o'sha oldindagi agar mahoratli o'yinchilarimiz ko'proq bo'lganda e, olaylik cheran yo temirxo'jae o'sha raqibni rejasini buzsangiz ishingiz ancha yengillashadi o'sha uchun man motivatsiya yo'qoldi demagan bo'lardim lekin o'sha o'yin jarayonidagi bizga ko'rsatadigan raqibni qiyinchiligi e, bizni o'sha o'yinimiz pasaygandek ko'rinishi mumkin <hans> uh -huh. uh, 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 yana bir narsa nasafga qarshi hamma o'sha ikki blokli himoyada o'ynayapti deyarli hujumchisiz <hansız> o'z o'zhi atrofida kutib olib ko'p jamoalar beshta himoyachi bilan uh, o'ynashadi agar to'rtta o'ynasa ikkita qanot himoyachini ham yarim himoyachini ham tushiradi bu degani oltita himoyachi bilan o'ynayapti degani o'sha <hansız> uchun ba'zida shoshilasiz oldinga ko'proq chiqib ketasiz o'yinchilaringizni и bo'sh zonalar raqibga uh, poyda bo'ladi to'qson daqiqada hech yo'q bitta qarshi hujum qilish imkoni bor albatta hozir andijon bilan xuddi shunaqa bo'ldi bilasizlar ko'proq himoyalandi biz hujumda ham ko'p deyarli vaziyat yarata olmadiku lekin o'sha qarshi hujumdagi vaziyatda ko'rdinglar uh, kutilmaganda u ham zarba berdi и ну no, g'alaba qilib ketishdi o'sha uchun ba'zida ba'zida emas ko'p o'yinlarimizda shu narsa o'yinimizni o'sha ruhiy tarafdan ta'sir qilyapti lekin yigitlarni bunga tayyorgarligini ko'p boryapmiz o'sha тренировчный jarayonimiz ham yoi ruhiy tayyorgarligini ham shunga me'yorida yetkazishimiz kerak mana joriy mavsumda qarayapmiz husayn norchayev ketdi uni o'rniga endi o'rniga o'rin olingan omonov o'zi u markaziy hujumchi emas u yarim himoyachi va qanot yarim himoyachisi ho'p endi siz omonovni markaziy hujumchiga aylantirishingiz <laughs> uchun qancha vaqt ketadi lima jarohat <laughs> olgan yo yo lima tuzalgunicha yoki omonov o'ziga kelguncha husunn aliqulov o'ynamaydiyu hujum deb albatta nu lima hozir shug'ullanishni boshladi guruhda man o'ylaymanki bir haftada 10 kunda yaxshi holatga keltirishga harakat qilamiz imkon qadar agar lima maydonda bo'lganda ham azizga ham joy topishga harakat qilamiz yonma yeah, ba'zida sxemamizni o'zgartirishimiz mumkin sxemamizni o'zgartirishimizga sabab ba'zida bo'ladi o'z o'sha futbolchilarizni imkoniyatizda imkoniyatini chamalashingiz kerak chunki masalan sizda uchta yaxshi markazi himoyachi bo'lsa nima uchun uchalasi ham maydonda bo'lmasligi kerak sizda yoki qanat himoyachilaringiz o'sha siz kutgan holatda bo'lmasa nima uchun sxemamiz sxemamizni o'zgartirmasligimiz kerak o'sha uchun o'zimizni imkoniyatimizga qarab yigitlarni tayyorgarligiga qarab ba'zida sxemamizni o'zgartirib turamiz да biz asosiy o'sha jamoamizni o'yini ko'p to'g'ri uch uchga sxemasiga asoslangan ediyu lekin so'ngi paytada so'nggi paytlarda bu narsa natija ham beryapti agar bu sxemaga e'tibor beradigan bo'lsanglar juda yaxshi balans bo'ladi agar to'g'ri joylashtirib yigitlarga to'g'ri tushuntirsangiz chunki hujumga borganingizda ham ko'pchilik bo'lishingiz mumkin himoyada bo'lganingizda ham ko'pchilik bo'lishingiz mumkin pozitsiyani ham boy bermaysiz albatta o'sha uchun bu narsa bu narsa ko'proq mashg'ulotlar jarayonida ishlanish kerak tushuntirilishi kerak chunki futbolchi qayerda joylashishi kerak qaysi vaziyatda qanaqa harakat qilishni yaxshi o'qiy bilish kerak o'sha uchun bu ko'proq тренировочный jarayon ko'proq teoriya bu tushuntirish asosiy o'sha imkoniyatingizga qarab sxemangizni ham yoki o'sha maydonda joylashishingizni ham tanlashingiz kerak bo'ladi ho'p ro'ziqul aka o'yin sxemasi haqida gap ketdi manga juda ham qiziq nega siz playmakerdan foydalanmaysiz soft playm foydalanmaysiz playmaer deganda bilasizlar butun o'yinni boshqarish kerak hop to'p bilan ham to'psiz ham deylik pressingda ishlamaydi u ну endi bizda u darajadagi siz hozir aytadigan darajadagi futbolchini birontasini ko'rsatib bera olasizmi manga playmaker deb yo'q bu aytmoqchimanki bunaqa playmaykerni yo'qligini sababi playmakerlik qila oladigan futbolchi tarkibingizda yo'qmi yoki sizn o'yin no, uslubingizda unga hojat yo'qmi mana savol nimada ну o'yin uslubini bilasizmi no, bitta o'yinchiga biz tayanib qolmasligimiz kerak mani sh şu talablarim şun, shu narsa chunki bitta ikkita o'yinchiga suyanib qolsangiz bu yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin o'sha uchun o'sha trenirvocнiy jarayonimiz mashg'ulotlar jarayonimiz ham ko'p o'sha jamoa o'yinga umumiy jamoa o'yiniga ko'p qaratiladi o'sha uchun balki manda kimdir ajralib turmas yoki siz aytganday yetakchilikni o'z qo'liga olmas p bo'lmasligi mumkin lekin jamoa o'yin bo'lishi kerak o'sha bilasizlar bizda qachon yetakchilar bo'lgan yoki playmeker yoki o'sha liderlar bo'lgan olaylik bo'lganda yoki uh, cheram bo'lganda a o'zlari hal qilishi mumkin edi o'yin darajasini uh, <coughs> lekin ularsiz uh, nima qila olasiz ular bo'lmay qolsa nima qilashsiz hammanartayomarkabu bizda birinchi yil ikkinchi yil yaxshi harakat qildida uh, keyingi oxirgi yillarda sal unda ham pasayish okay, Bas, da, da, bo'ldi orqaga u ba'zi bir o'yinlarda usiz o'ynashimizga majbur bo'ldik bilasizlar kubok finalda paxtakor bilan o'ynamadi yana qayerdadir ba'zi bir o'yinlarda ishtirok etmadi o'sha uchun ko'proq jamoa o'yinga e'tibor qaratishimiz kerak yigitlarni o'ziga ham aytaman bu narsa yigitlar jamoa o'yinini shakllantirishimiz kerak bu biz uchun juda yam muhim jamoamizda agar ikkita e, o'sha o'yin taqdirini hal qiladigan o'yinchimiz bo'lganda sakkiztamiz turardikda obaronada ikkita o'yinchiga aytardik urib kelardi hammamiz birga premiyani olaveradik deb takidlayman lekin afsuski bizda unaqa o'yinchilar yo'q premiya olish uchun hamma yugurish kerak ha o'sha uchun hammamiz yugurishimiz kerak hammamiz bir bo'lib jamoa bo'lib harakat qilishimiz kerak o'shanga ko'proq urg'u beramiz ho'p o'tgan yilgi mavsum sizni murabbiy sifatida yana ham ayyorroq bo'lishga o'rgatgani aniq chunki o'tgan yili siz ancha muncha taktik kurashlarga to'qnashib keldingiz bilan zich futbol yopiq futbol yoki maksim shatskiх bilan qanotlar to'qnashuvi oxirida levchenka ko'rsatdi o'sha sizga qarshi manimcha bu yil levchenkani nefchi jamoasi bosh murabbiy haqida gap ketyapti nasafda ya'ni qarshilikkeib yutib ketgani qo'l yozma bo'ldi juda ko'pchilik uchun juda ko'p murabbiylar shu o'yinni video tahlil orqali ham tayyorlanyapti sizlarga qarshi o'yinda bu ideal himoya edi o'sha nasaf bilan o'yindagi juda yam yaxshi ishlangan hammasi o'ylangan mana nima demoqchiman hamma qo'shyapti ro'zaquberdiyevdan ham bu mavsumda biz qanaqadir bir fishka ko'rishimiz mumkinmi murabbiy sifatida bizga qarshi bu sxemada o'ynagan jamoalar oldin ham bo'lgan lekin levcenka bu jamoani o'yinini bu sxemani yaxshi shakllantirgan sizni juda yam yaxshi o'rgangan ekan u murabbiy bilasizmi bu qarshi bu taktikaga ham qarshi o'ynasa bo'ladi o'ynasa bo'ladi buni ham buzsa bo'ladi hujumda buni ham yo'llari bor agar buni uzoq yigitlarga tushuntirib agar taktikangizni to'g'ri tanlasangiz yigitlar bu narsani bajarib bersa bu narsani qilsa bo'ladi bu sxemani ham kamchiliklari bor kamchiliklari bor to'psiz qolib ketishi juda yam ui bir joyga yig'ilib qola qarshi hujumdadir balki rejasini bo'lishi uchun standart vaziyatlarni yaxshi ishlanishi kerakdir lekin hozirgi o'yinlar ko'rsatyaptiki haqiqatda jamoani hozir kerakli o'yinchilarni oli oldi o'sha Şa, sharoit yaratib berilyapti motivatsiya bor и motivatsiya ham bor <laughs> o'z e, <uz> qarashini <laughs> yigitlarga <laughs> o'sha yetkazib oldi yigitlar bu narsani to'g'ri qabul qildi и foydasini qanchalik foydaliligini bu yigitlar ancha tushunib qoldi bu judayam o'sha yutib bo'lmaydigan yoki bir undan o'tib bo'lmaydigan bu sxema emas bundan o'tsa bo'ladi aytmoqchiman mana shu mana shuni sizga qarshi qo'llangan uslub va bu uslubga qarshi siz yana qanaqadir fishka tayyorlayapsizmi chunki tayyor bo'ling baribir sizga qarshi oltita himoyachi bilan o'ynaladi bu mavsum ko'p ko'pchiliklar shunaqa qilishadi o'tgan yili o'tgan yilidan bu narsa boshlangan o'tgan yili boshlandi shu lekin neftchi eng zo'rini ko'rsatdi eng zo'r o'ynagan neftchi bo'ldi hozir ko'p jamoalarda shunaqa bo'lgan o'rganadi bizani jamoamizda yuqori pressingda nasaf o'ynaydi o'sha uchun oddiy futbolga o'tishadi tep tepishadi uyoqda kurashadi nimadir chiqib qolishi qotish alt ishlab olishisal tortishi mumkin qayerdadir shu narsaga o'tishi olgan o'sha uchun bizga ham juda muhim edi o'sha boshida yaxshi o'ynaydigan uh, hujumchilar uh, husayn yaxshi o'ynardi bilasizlar uh, lima yaxshi o'ynardi hozir uh, bu narsa bizda sal muammo mawa bo'lib turibdi Ma man o'ylaymanki uh, buni aliqulov bilan yoki uh, lima bilan uh, masalalarni hal qilishimiz mumkin tamom kutamiz bu o'zi aslida muxlislar uchun ham <laughs> <laughs> yaxshi <laughs> to'g'ri mana murabbiylarni taktikasi haqida gapirdingiz uh, ko'p murabbiylarda hozir albatta izlanishlar bo'lyapti shaxsiy imzo ko'rinyapti futbol bir joyda turgani yo'q o'zgarishlar bo'lyapti hozir jahon chempionatiga ham e'tibor qaradigan bo'lsanglar ko'p jamoalar o'sha himoya futbolga tendensiyasi ketdi desak ham bo'ladi gvardiolani tikki takkasi eskirdi endi hamma yana natijaga o'ynayapti yo'q eskirdi deb bo'lmaydi u natija beryapti u uchun siz bilasizmi o'sha siz o'yiningizga mos o'yinchilarni olib olishingiz kerak uni uni jamoagizni rahbari shayx mansur <laughs> bo'lishi kerak uni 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 tekki takasi hech qachon yo'q bo'lmaydi yo'q aytmoqchiman jahon futboli ko'p energiya sarflab risk qilgandan ko'ra durrangni sug'urtalagan ehtiyotkor futbolni afzal ko'ryapti shunaqa demoqchi edim ayniqsa o'zidan kuchliroq raqiblarga qarshi bu ideal sxema bo'lyapti o'zizni no, qarashingiz bo'lishi kerakda endi o'zinizni qarashingizdan ham qaytishingiz kerak emasda sizni mana e, murabbiysiz sizni yo'nalishingiz bor sizni qarashingiz bor uni siz, siz, no, siz har doim ko'rsatishga harakat qilishingiz kerak lekin bunga javob beradigan o'yinchilar kerak bo'ladi hmm. endi man jahon chempionatini kuzatganimda hozir o'sha şey finalda fransiya bilan e, argentina o'ynadi ungacha ham bu jamoalar faqat himoyadan harakat qilishdi agar siz oldida qarshi e, hujumda Uh, messida yoki mubabpeda o'ynaydigan o'yinchilarii bo'lsa nima qilasiz pressing qilib sizga bo'sh zonalar kerak mubabpega bo'sh zonalar kerakmi yoki messiga bo'z zonalar bitta o'yinchi qoladi qoladizich himoyalanyotgan o'yinda befoyda ha o'sha uchun uch uc marta yaxshi qarshi hujum qilishingiz kerakda siz xatosiz himoyalanishingiz kerak bo'ldi sizga natija keladi bu osonroq ham bu osonroq siz uh, yuqori pressing qilib ko'p tavakkal tuni nazorat qilib ko'p kuch yo'qotishingiz mumkin lekin u tiketakani ham hozir aytdik gvardiolarni ham u sxemasi ishlaydi chunki uni qo'lidagi o'yinchilar o'shanga moslashgan o'shanga o'sha taktikasiga qarab u o'yinchilar tanlangan o'sha uchun bu narsa manimcha ko'p natija beradi ho'p ketdik nasaf jamoasida ish boshlaganingizga o'n yildan oshdi mana shu o'n yil ichida nimalarni topdingiz nimalarni yo'qotdingiz o'n yil ichida eng katta topgan narsam albatta bu ishimdan qoniqish hosil qildim a albatta oliy maqsadimga <muchos> erishmaganiman lekin insonlarni mehrini qozona oldim man bir qishloqdan chiqqan yigit sifatida oladigan bo'lsam da orzu qilardik futbolchi bo'lishni o'sha taniqli inson bo'lishdi futbol sifatida balki yutuqlara erishganimga murabbiy sifatida erishdim o'sha futbol olamida o'zimga yarasha hurmatga erishdim yutuqlarga erishdim ну bu katta yutuqlarimdan biri deb bilaman man o'ylaymanki o'sha oliy maqsadlarim hammasi oldinda chunki manda hali motivatsiya yo'qolmagan u qayta okay, sizn yana ham kuchli qiladmi albatta boya <laughs> aytib o'tdik bu, bu sohada ishlaganingizdan keyin har xil holatlar bo'ladi har xil o'sha fikrlar bo'ladi har xil vaziyatlar bo'ladi lekin oldidagi maqsadingiz aniq bo'lishi kerak u hech qanaqa narsa sizni o'zgartirmasligi kerak hech narsa muvaffaqiyatmi yoki mag'lubiyatmi og'ir vaziyatmi yengil vaziyatlarni o'zizni yo'lingiz bo'lishi kerak ishlashingiz kerak albatta o'sish ham kerak futbol bilasiz yildan yilga o'zgarib boryapti tendensiyalar o'zgaradi qarashlar o'zgaradi o'shandan xabardor bo'lgan holda ishlashingiz kerak bo'ladi o'sha uchun man inson sifatida ham futbol mutaxassisi sifatida ham o'zim o'zim fikrimh anchaoa topgan -top uh, narsalariniz haqida aytdingiz shu o'n yil ichida nimalarni yo'qotdingiz bu albatta yo'qotgan narsalarimizmi imkoniyatlar bo'lganda o'sha ba'zida jamoani saqlab qololmay maqsadingizga erisha olmaganingizdan jamoani saqlab qololmay dedingizu eng ko'p qaysi futbolchini yo'qotganingizda saqlab qololmaganingizda alam qilgan Oh, bu o'sha oh, yili ko'p o'yinchilarni eh, deylik optim ketib qolishdi bir yili ho'p bu yerda cheran hozir sizga o'sha partiyadagi o'sha partiya deylik suyunov azamov deylik ulardan hamrabekov sayfiyev eh, cheran xo'sh eh, hasanov bor edi eh, shorahmedov bor edi tarkibimizda eslaringda eh, bo'lsa yana kimlar ketdi o'shanda bizdan o sanasam hozir ko'pchilik bo'lib ketsa kerak o'sha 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 tarkibni yo'qotganingiz man o'sha tarkibga juda yam olib qolishini xohlagan edim boya aytib o'tdimu o'sha tarkib edi u o'shanda biz paxtakor oldiga jiddiy maqsadlar qo'yib kelganda biz osongina to'rt nol yutganmiz bilasizlar o'sha oxirgi o'yin edi oxirgi o'yin edi o'sha tarkibni yo'qotganimiz albatta juda ham achinarli bo'lgan bilasizmi u tarkibni saqlab qolsangiz bilasizda ko'zigiz yetadida nimadir maqsad qo'ysangiz bo'ladida oldizgada old hech yo' bir <laughs> yil ham yetardida olib qolganingizda albatta нu uchta o'yinchi qo'shsangiz kerakli pozitsiyalarga u tarkibda siz jismoniy e, tayyorgarligini holatiga olib kelib qo'ysangiz o'zi siz o'ylagan taktikangiz ham kerak emasdir o'yinga borma <laughs> ha iib kelishadi ha albatta o'zlarini agar jismoniy holatini o'sha e, ruhiy holatini joyida bo'lsa ular natija beraveradi o'ziga yosh tajribasi o'yinchilar bilan qolganingizdan keyin u bilan bilan juda ko'p ishlashingiz kerak o'tir bolamn manabuyr o'tir deyishingiz kerak mashg'ulotlarni ko'proq olib borishingiz kerak jismoniy tayyorgarligini yoki hozirgi yoshlar bilan bilasizlar ishlash juda yam qiyin ularni yo'naltirish hozirgi o'zi ularni telefondan ajrata olishni o'zi bir mahorat kerak uni o'ziga bu eng katta muammolarimizdan biri telegramda uchun ba'zida ularga <laughs> aytaman sizlar <laughs> futbolni ko'proq yaxshi ko'ringlar <laughs> futbolni yaxshi ko'ringlar bu narsa bo'laveradi deb н afsuski bu ba'zi bir futbolchilarda o'zlariga ham hazil qilib ba'zida to'g'risini aytaman ukalar agar futboldan pul topmaganlaringda sizlar futbol o'ynamasdinglar sizlarda futbolni yaxshi ko'rish degan narsani o'zi yo'q ну ba'zi birlarda lekin ko'pchiliklari oldinda oldida maqsadi bor futbol sifatida o'sishni xohlaydi lekin o'shanaqalari ham qarang murabbiy sifatida sizni hozir e, birk uchinchi avlod shogirdlaringiz keldi hozir ikki e, minginchi yildan keyin tug'ilgan bolalar bular sha ikki ming uch ikki ming ikki ikki ming bir ikki ming mana shu bolalar bilan ishlaypsiz bu endi yani, yigirma birinchi asrda e, tug'ilgan bolalar bundan avvalgi asrda tug'ilganligigai biroz ishladigiz murabbiy bo'lib o'ziz undan avvalgi davrda tug'ilib futbolchi bo'lib ko'rdingiz uchta da davrni ko'rdingiz deylik Uh, bugungi avlod futbolchilari ya'ni ustoz sifatida murabbiy sifatida qanaqadir uh, uh, boshqalardan ajralib turadigan bir yaxshi yoki boshqalarda yo'q bir yomon tomonlari bormi mana shu avlod futbolchilari haqida eng katta muammosi nima bugungi avlodni no, professionallik emasligi professional emas professional emas ko'pchiligida bor o'sha professionalizm deyishadiyu bu uchun uh, siz futbol bilan yashashingiz kerak futbol uchun ko'p narsadan voz kechishingiz kerak futbol deb oldigizga ko'p maqsadlarni qo'yishingiz kerak afsuski bu narsalar hozirgi yoshlarda kam kam endi oldingilar bilan taqqoslaydigan bo'lsak oldingkilarni man o'zlariga ham aytaman futbolchilarni darajasi hozirgi futbolchiar darajasi ancha yuqori edi ancha yuqori edi и har bir jamoada shunaqa futbolchilar bo'lardi shaxs deylik ekkita uchta личностьlar bo'lardi hozirgi jamoalarda yulduz yoki shaxs sifatida kimnidir ko'rsatish kamchilik kamchilik o'sha uchun buni ishonch bilan aytaman oldingi f futbolchilarni saviyasi hozirgilardan darajasi ancha yuqori edi hozirgi o'sha futbolga bo'lgan sharoitlar ancha o'zgaryapti futbolga e'tibor o'syapti pul ko'payapti futbol pul ko'payapti bu e'tibor o'syapti deganimiz lekin futbolchilarni saviyasi judayam oshib ketayotgani yo'q o'sha bu narsa nimaga o'sha futbolga futbolni kam sevishiga o'sha professional bo'lmasligiga ko'p narsa borib taqaladi ho'p intervyuni dangalni eng pik savolini beraman nasafdan ro'ziqul berdiyev baribir qachondir ketadi bir kun balki doim qolarsiz yoki nasaf bir kun sizni o'rningizga boshqa bir mutaxassis chaqiradi balki siz o'zingiz nasafni boshqa jamoaga almashtirarsiz mana shu narsaga so'nggi yillarda biroz o'zingizni ruhan tayyorlashni boshlayapsizmi yoki hali bu haqida umuman o'ylamayapsizmi bu haqida har kuni o'ylab kelganmiz o'n yil ishlagan bo'lsam murabbiy sifatida murabbiyni o'zi uh, hayoti sh taqdiri shu haqiqat taqdiri haqiqatni olsangiz uh, murabbiy agar erta natija yomon bo'lsa uh, futbolchilariz qo'lingizdagi futbolchilar o'smasa o'yinda mazmun bo'lmasa o'zgartirish kerak bo'ladi bu futbol e, futbol murabbiylarni har kuni o'ylantiradigan narsa o'ylantirdi o'sha uchun bu haqida e, har doim e, hayolizda bu narsa bo'ladi albatta man ham nasab bilan bir umr bog'lanib qolmasam kerak deb o'ylayman chunki mangacha ham murabbiylar ishlagan mandan keyin ham murabbiylar ishlaydi o'sha e, uchun e, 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 ertaga hamma narsa bo'lishi mumkin hamma narsa bo'lishi mumkin o'sha uchun bu narsaga oldindan ruhiy tayyor bo'lib kelganmiz ruhiy tayyorga tayyor bo'lib kelganmiz o'sha uchun agar bunaqa holat bo'ladigan bo'lsa ham o'sha boshqa vaziyatga ham tayyorligimizni man o'zim bilaman kontraktingiz yil oxirida yakuniga yetadi yil yakun bu yil yil oxirida yakuniga yetadi No, hozirdan bir narsa deyolmaymiz e, bunivaqt yo'q men hozir javobingizdan <laughs> uh, bildimki uh, siz tayyorsiz bu narsaga agar agar klub shunaqa deb hisoblasa siz demak ruhan tayyorsiz ну no, albatta bunga tayyormiz man uh, futbol olamida o'zimga yarasha obro' oldim hurmat qozondim uh, mani hamma bilishadi uh, futbolchilar uh, juda ham yaxshi bilishadi o'ylaymanki uh, agar qayerdadir nimadir o'zgartirish kerak bo'lsa man boshqa jamoada maqsadi jiddiy bo'ladigan jamoada jamoani shakllantirishga qo'limdan keladi lekin bu narsa haqida ko'p o'ylayotganim yo'q lekin hozir hayolimiz faqat nasab bilan birga bo'lish nasafni oldin yaratib qo'ygan qilib qo'ygan ishlarimiz bor buni davom ettirishimiz kerak Uh, bu chempionat o'sha kubok deylik yoki uh, liga chempioni musobaqalarib o'sha uchun ya'ni o'zinglar uh, ko'targan plankani ushlab turish kerak endi ну albatta nasafni boshida aytib o'tdik darajasini biz ancha ko'tardik uh, boya aytib o'tdikku bir sakkizda chiqib ketib norozi bo'lib <coughs> o'tiribmiz debda bu bilasizmi да kimdir norozi bo'layotgan har xil qabul qilishingiz mumkin ye norozi bo'lyapti debda uh, saudiy arabistonini a saudiya arabistoni bir sakkizda chiqib ketyapsizda siz norozi bud. bo'li <laughs> e, bu degani bir tarafdan o'ylasangiz biz ko'tarib qo'yibmiz ancha debdi muxlislar bundan ham g'alaba kutyapti u ha buni ko'tarib qo'yibmiz u o'sha bu tarafini ham o'ylasangiz bo'ladida qarasangiz boshqa tarafdan ham qarasangiz bo'ladi o'sha uchun o'y hayolimiz jamoa bilan jamoani mavqeini tushirmasligimiz kerak darajasini tushirmasligimiz kerak oldimizda qanchalik qiyinchiliklar bo'lmasa ham nasaf har doim o'rinlar uchun kurashgan yuqori o'rinlar uchun kurashgan hozirgi tarkibimiz ham ko'p narsaga qodir ko'p narsaga qodir o'sha uchun e'tiborimiz ishga e'tiborimiz jamoa yutuqlariga o'sha uchun boshqa narsa haqida hozir o'ylayotganimiz yo'q ho'p mana shu mavzudagi so'nggi savolni beraman umid qilaman batafsil javob berasiz ortda qolgan o'n yildan ortiq vaqt davomida berdiyev nasafga ko'proq berdimi yoki nasaf ro'ziqul berdiyevga ko'proq narsa berdimi man nasabga ko'proq berdim man nasabga da kimdir chempionlikni bahona qilib ko'rsatishi mumkinu san nima berding deb lekin natijalarni ham qarasak yoki futbolchilarni darajasini o'sishii qarasak manimcha man, man ko'p yordam berdim jamoaga okay. albatta nasab jamoasi ham manga ishlashga imkoniyat berdi o'zimni ko'rsatishimga imkoniyat berdi bu narsani ham albatta man hech qachon esdan chiqarmayman lekin klub uchun man o'ylaymanki keraklicha xizmat qildim jager ho'p blits bo'ladi qisqa savol beraman agar ikkita variant be'lsam bittasini tanlaysiz yoki qisqaroq savol bersam albatta javob berasiz javobdan qochmagan holda ho'p blits intervyumizni desert qismiga keldik blits man savollarni qisqa beraman siz agar variant bersam birini tanlashga majbursiz agar savol qisqaroq bo'lsa qisqa bo'lsada javob berasiz va men umid qilaman bu borada muammo bo'lmaydi tayyormisiz ketdik holand yoki mbappe holand ho jm mashinalari yoki inomarkalar o'zimizniki uchta himoyachi bilan to'p surish yoki to'rtta himoyachi bilan to'p surish mark uchta markaziy himoyachi bilan to'p surish yoki to'rtta o'sha himoyachi bilan to'p surish uchta himoyachi bilan siz boshqargan eng kuchli futbolchi kim murabbiy sifatida sizga qarshi to'p surgan eng kuchli futbolchi kim ya'ni murabbiy sifatidami futbolchilik davridan farqi yo karyerangiz davomida umrzalo qasimov <laughs> sizga qarshi o'ynagan eng kuchli murabbiy ya'ni siz murabbiy sifatida sizga qarshi duelda ishtirok etgan etganд наверно да la bilan liga chempionati o'ynaganimizda <laughs> yutqizganmiz lekin u murabbiy salohiyatini manimcha butun dunyoga ko'rsatib berdi ikkita jahon chempionatida isbotladi bir emas <laughs> hop eng qizig'i shu murabbiyni o'zbekiston milliy terma jamoasi maoshini kelisholmay olib kela olmagan postga buni eshitganmiz endi qanchalik haqiqatligini bilmaymiz biz ham bilmaymiz lekin biz bilmasak gapirmaymiz ho'p ro'zg'ulberdiyevni maoshi o'n ming dollardan kammi ko'pmi bir oylik bu sir bo'la qolsin yo unisini ayting yo bunisini ayting yo ko'p deng yo kam den kam o'n mingdan kam kam oxirgi marta qachon yig'ladingiz eslolmadim demak baxtli inson ekansiz eslolmadim balki aytgiz kelmagandir ho'p navbahor yoki paxtakor paxtakor o'zbek futboli tarixidagi eng zo'r futbolchi kim barcha zamonlardagibular bir nechta sizga ikkita tanlash imkoniyatini beraman abduraimov qosimov birodar abduraimov mirjalol qosimov ho'p qanday insonlardan uzoq bo'lish kerak deb hisoblaysiz sotqinlardan keyingi <laughs> savol ham zo'r tushar ekana <laughs> shunga berdiyev atrofidagi insonlarning necha foiziga sirini ishonib aytishi mumkin mangami yo lkin manmi Berdiyev o'z atrofidagi insonlarning necha foiziga sirini qo'rqmay ayta oladi o'n foizi va katta ehtimobilan bu 10 foiz oila a'zolaringiz Xo'p, katanes terma jamoasini jahon chempionatiga olib chiqishiga ishonasizmi Patriotizm olib tashlab faqat umid qilamiz ham o'tmaydi chiqamiz futbolchilik davri davrii imkoniyatimiz yana ko'p bo'ldiyu o'tiz bechta qirq ikkita bo'ldim qirq sakkizta bo'ldim chiqadi o'sha uchun toundaam chiqmasa javobim to'g'ri bo'ldi o'zi jahon chempionatida endi uchinchi o'rin olgan jamoa ham play offda o'ynaydi format bo'yicha ho'p futbolchilik davri bilan qiyoslang ulug'bek baqoyev yoki jafar irismetov bittasi qaysi biri zo'rroq hujumchi bo'lgan jafariy rusmitov zafar xolmurodov yoki anvar soliyev zafar xolmurodov ho'p so'nggisi nasaf qachon super liga g'olibiga aylanadi yaqin yillarda tamom bugungi ajoyib suhbat uchun rahmat ro'ziqul aka mazza qildik o'zimiz ham yaxshi suhbat bo'ldi to'g'risi savollarni o'qiganim ham yo'q umuman o'zimiz gaplashdik savollar savol o'zlaring tuzgavdinglarmi yoki savolni o'zimiz komanda bilan tuzganmiz dangal komandasi bilan man umid qilaman bugun yaxshi suhbat qurdik va suhbat tugagandan keyin telefon qilib mana bu olib tashla demaysiz endi qaraysizlarga so'ngi so'z o'rnida sport uz sayti sportuzni kuzatuvchilari va bizni kuzatayotgan barcha o'zbek futbol ishqibozlariga fikrlaringiz fiskir, bo'lsa so'nggi so'z o'rnida marhamat charchamanglar deb no, qolaman futbolimiz rivoji uchun e, e, har bir o'sha saytlar juda katta xizmat qilishadi yoritib berishga e, e, muhokama tanqidlar qilib e, kamchiliklarni ko'rsatib berishga va o'ylaymanki futbolimiz rivoji uchun katta hissa qo'shiladi o'sha uchun sizlarni ijodlaringga omad tilab qolaman rivoj tilab qolaman charchamanglar hech qachon birgalikda nasib qilsa sizlar ham sport sohasi insonlarsizlar o'sha sportimiz futbolimiz yutuqlariga hissa qo'shib bir mag'rurlanib yurishga hammamizga nasib qilsin amin bu siz bilan ikkinchi suhbatimiz bo'ldi keling shu o'rinda bitta narsaga kelishib olamiz agar nasaf superliga g'olibiga aylansa birinchi intervyuni sportchingizga berasiz kelishdik nasib qilsin